Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli okurmen. Cemi hamdu sana alemlerinin perverdigari Allah'a xasdır. Dua ve salamlarımız Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge, onun ailesiga ve ashabıga, şundaqla ta kıyametkice onun doğru yoluga ergeşkenlerge bolsun. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Muhammed aleyhisselamga yaratkan perverdigarının ismi bilen oku degan buyruq bilan nazil bo'lishga boshlagan va 23 yil jarayonida to'liq tamomlangan ilohiy kitobdir. Bu har qanday o'zgartirish yoki burmalanishlardan xoli, toki qiyomatgacha Alloh taolo qo'dish kafolatlik qilgan sop vahiydir. Shundaqla bu payg'ambarimizning eng katta mo'jizasi, insoniyat jamiyatini tuzaydigan hayot qonuni, aqida, axloq, ibodat, muomala qatorliq her qaysi sahalarda yetekçi rehber ve samavi desturdur. Onun samaviliğinin yarkın ifadesi şu ki, yeryüzüde Kur'an-ı Kerim'den başka sap vahiy yoki ilahi kitap deyishga yaraydigan birer kitapni tepish mumkin emas. Bu sebepten Cenab-ı Allah Kur'an'ның beshidala bu kitapta hiç shak yo'q deyish orqali bu haqda har qanday bir ehtimollikqa yo'l qo'ymagan. Darvaqa bu kitap Allah'ның so'zidan boshqa hech bir mavjudotning so'zi aralashib qolgan yoki fikrining ta'siriga uchrab qolgan emas. Balki o'zi haqida aytganidek, u bebaho kitobdir. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. Bu hikmat bilan ish qilguvchi, madhiyaga loyiq zot tarafidan nozil qilingan kitobdir. Demak, Qur'on Karim Allah Taala'nın bizge nazil qilib bergan hidoyat kitobi va bizga tashlab bergan qutquzish arg'amchisi bo'lg'achqa, uningga chin esilgan va amal qilganlar nijotlikka erishadi. Shunga Qur'on Karimning mazmunini o'rganish va uni boshqalarga o'rgatish har bir musulmon uchun eng afzal ibodatdir. Qur'ondan qolsa eng sahih kitob bo'lgan Sahihul Buxoriy nomli kitobda Imom Buxoriy rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatgan kishilardir degan so'zimi Qur'onning aqida, ahkam va barliq mazmunlarini o'rganish va o'rgatishni ko'rsatadi. Albatta, Qur'onni o'rganish, tilovat qilish, yodlash va to'g'ri tilovat qilishni o'rgatishmi afzal ibodat doirasiga kiradi. Alloh taolo buyurgan amallar qatorida Qur'onni tartil bilan o'qigan degan buyruqim bor bo'lib, her bir musulmon bu adab qoidaga rioya qilishi, bo'libmi qorilar buningga izchil amal qilib, her bir amal ibodatning o'z oldiga adab qoidasi, ahkamlari bo'lganidek, Qur'on Karimni o'qish, o'rganish va o'rgatishga aloqador. Bo'libmi Qur'on Karimni to'liq yodlagan qorilarga xos adab qoidalarmi, ahkamlarmi bor. Bularni payg'ambarimiz sahobalarga, sahobalari tabiinlarga, ular bo'lsa o'zining keyingilarga avlod miras qoldirib kelgan. Diyorimizga nurg'un qorilarni yetishtirib chiqqan atoqli ustozlarning tilovat va tajvid sanatlari payg'ambarimizga tutashganidek, ular qorilikda o'quvchilarga o'rgatib kelgan adab qoida, ahkamlarmi payg'ambarimizdan yetib kelgan ilm edi. Payg'ambarimiz zamonida qori degan nom Qur'on karimlarini, Qur'on ko'rsatmalarini eng yaxshi tushunadigan va uningga eng ko'p amal qiladigan zotlarni ko'rsatdi. Texi yaqinqi zamonlarga qadar diyorimizdagi ustozlarmi qiroat va tajvid bilan kifoyalanib qolmay, uningga yondashtirib qorilarga xos adab axloq, qoida yo'sin, taqvodorlik va boshqa munosabatlik ahkamlarni bil o'qitdi. Afsuski, Qur'onchi yashaydigan, uning tilovatini har kun degidek uzib qo'ymay davomlashtirib turadigan Rabbani ustozlarning bir-birlab dunyodan ketishi bilan qorilik faqat yodlashni biladigan, ammo uning adab qoidalariga rioya qilmaydiganlarning nom atqiga, uni o'qish ba'zilar uchun bo'lsa tirikchilik yo'lidagi oddiy vositaga, uning tilovati bo'lsa ba'zi bir murosimlarda ijro qilinadigan odatga, shaklga, alvonga aylanib qoldi. Hatto uning tilovati tiriklarning hayotidan siqib chiqarilib, asosan o'liklarga atab o'qiydigan narsaga aylantirib qo'yildi. Halbuki Qur'on tilovati o'liklar uchun rahmat bo'lishdan bakrak, hayotlarning ruhiyatini tirik tutquchi bebaho iksir, qalblarning hayotlik uchun shifoliq yomg'ir edi. Hammadan muhimi Qur'on tilovati musulmon uchun kundalik hayotining bir qismiga aylantirishi va uzildirmay davom qilishi targ'ib qilinadigan
alohida ibodat edi. Bu sababdan Sajia Islom tadqiqot markazi sog'lom islom tushunchisini qanot yaytirish va qorilikdan iborat fazilatlik martaba, shundaqla vazifani to'g'ri yo'nalishda joriy qildirishga foydali bo'lishini ko'zlab, Uyg'ur xalqiga yaxshilar bog'chisi, ya'ni Riyozi Solihin otliq asri bilan tanilgan buyuk olim İmam Navaviy rahimahullohning bu xususdagi asrini qorilarning adab qoidalari nomi bilan Uyg'ur tarjimasini nashrga tayyorlab, aziz o'qirmanlarga sundi. Asar 10 bo'limdan tarkib topgan bo'lib, Qur'on Karimni o'qib, yodga olishning fazilatlari, Qur'on o'rgatuvchi va o'rganuvchilar rioya qilishi kerak bo'lgan asoslar, shaxsning Qur'onga qarata vazifalari, Qur'onning ma'lum vaqt va sharoitlarda o'qilishi savob bo'lgan oyat va suralar degandek xususlar qalamga ilingandir. Asar Darul Minhaj nashriyat tarafidan Hijriya 1432-yili, milodiya 2011-yili Livan Arab Cumhuriyati Beyrut shahrida chop qilingan nusxasiga asosan Hijriya 1440-yili, milodiya 2019-yili 5-oyda tunji Uyg'ur tarjima nashri e'lon qilingan edi. Bu Uyg'ur tarjimadan faqat qorilarla emas, Qur'on ilmiga qiziquvchi boshqa o'qirmanlarning foydalanishi qulay bo'lsin uchun bu qatim asarda uchraydigan ba'zi diniy atalg'ularga kitobning beshida izoh berildi. Kitobning oxirida asarda tilga olingan ba'zi muhim shaxslar haqida Uyg'ur koni yoziq ilmiy tartib bo'yicha qisqacha tarjimahol berildi. Janobi Alloh o'zining ulug' kitobi bo'lgan Qur'on Karimni hurmatlash, o'qish va yodlashga aloqador adab qoida va ahkamlarni to'plab qalam tavratgan Imom Navaviy rahimahullohga, uni Uyg'urcha tarjima qilguvchiga, nashrga tayyorlovchiga, besib tarqatuvchiga va bu ishlarga kuch chiqargan barliq qarindoshlarimizga o'z loyiqida ajr ato qilg'ay. Amin. Doktor Abdulaziz rahmatulloh. Darul Minhaj nashriyatining so'zi. Qur'on Karimni nozil qilib, uni yetkazishga buyurgan, u orqali bizlarni to'g'ri yo'lga boshlagan va Rabbim meni go'zal axloq bilan tarbiyaladi degan go'zal axloqli payg'ambarga ergashishga buyurgan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Alloh taolo o'zining kitobi bo'lgan Qur'on Karimni insonlarning o'zgartirib o'tishi, almashtirib o'tishi va qalaymaqon chiqilishlardan saqlagan. Bu vaqtda Alloh taolo bunday deydi: Qur'onni haqiqatan biz nozil qildik va biz cho'qim uni qo'g'daymiz. Hijr surasi 9-oyat. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga va uning pok isil oil tavobatlariga, hidoyatga boshlovchi taqvodor sahobalarga, qiyomatgacha ularga ergashgan barliq kishilarga, qorilarning Qur'on tilovati va azonlarning osmonga o'rilishi to'xtaganiga, ya'ni qiyomatga qadar Allohning salomi va rahmati bo'lsin. Haqiqatanmi kunimizda biz tilovat qilayotgan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'on Karimning dal o'zidir. U ta hozirga qadar yurt-yurtlarda, masjid-mihroblarda, islom ta'lim tarbiya markazlarida son sanoqsiz kishilar uchun hidoyat mashil bo'lib kelmoqda. U bu dunyoda emas, balki u dunyodami Jibril alayhissalom ilib tushgan asl holati bo'yicha tilovat qilinib turadi. Sahih hadisda qiyomat kuni qoriga o'qu, o'rla. Dunyoda tartil qilib o'qiganingdek tartil bilan o'qi. Sening martabang sen o'qigan oxirgi oyat bilan belgilanadi deyilgan. Qur'on Karim Alloh tomonidan muhofazat qilinish va mangulik deb bo'lish adoyiligi bilan boshqa kitoblardan alohida farqlanib turadigan bo'lib, u Allohning dasturxoni, arg'amchisi, ro'shan nur, shifoliq dora, chin esilganlarni saqlab qolguvchi, ergashganlarni nijotlikqa erishtirguchidir. Uning ergashganlar ezib ketib mag'firat tilashga, xato ketib to'g'rilab qo'yishga muhtoj bo'lib qolmaydi. Uning ajoyibatlari tugamaydi. Takror o'qish bilan ko'nrab qolmaydi. Bularga hadis shariflarda ishorat qilingan. Shubhasizki, Qur'on tilovati zikrlarning eng afzalidir. Tilovat qilishda qorilarning amal qilishga tegishli adab qoidalarining, maqsad va yo'l yo'riqlarining bo'lishidimi hech shak yo'qdir. Bu kitob qorilar va qiroatning adab qoidalari, fazilatlari va qiroatga munosabatli masalalar haqidagi qimmatli mazmunlarni o'z ichiga olgan bo'lib, Imom Navaviyning qimmatli xazinalarining va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilgan shon barakatlarining jumlasidandir.
Bu yerda İmam Buxoriy rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning "Ey Alloh, Shamimizga va Yamanimizga barakat ato qilgin" degan duosining barakatlari ko'z tutildi. Buxoriy 1037-hadis. Bu kitobni İmam Navaviyning maqtaganligi va qimmatli kitob deb sifatlaganligining o'zila uning ilmiy qimmatini bilishda yetarlidir. Vaqtlarimizning ko'p qismini dunyo halakchiligi va tirikchilik mushkulotlari asari olgan bu kunlarda Rabbimizning kitobini tilovat qilish orqali Rabbimizga qaytishimiz va iymonimizni yanglishimiz naqadar zarur. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma rivoyat qilgan sahih hadisda payg'ambar alayhissalom sizlarning qalbinglardagi iymonmi kiyim ko'nirgandek ko'niraydi. Allohdan qalbinglardagi iymonni yanglab berishni tilanglar degan. Shaksizki duo qilish bilan birga xolis amallarni qilishimiz zarur. Chunki Allohga yaqinlashtiruvchi amallar orqali iymon kuchaydi. Qur'onning ma'nolarini tafakkur qilib, tushunib, xushu va tartil qilib o'qish eng ulug' va eng chong amallar jumlasidandir. Bu orqali iymon texmi kuchaydi. Bizni Qur'on o'qishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurgan. Payg'ambarimiz bir sahih hadisda Qur'onni oyda bir qatim o'qib tugatinglar. 25 kunda bir qatim o'qib tugatgin. 20 kunda bir qatim o'qib tugatgin. 15 kunda bir qatim o'qib tugatgin. 7 kunda bir qatim o'qib tugatgin. Qur'onni 3 kundan az vaqt o'qib tugatgan kishi uning ma'nosini tushuna olmaydi degan. Mana bu hadis sharifdan davomli Qur'on o'qib turishning kuchli targ'ib qilinganligi, Qur'onni o'qimay tashlab qo'yish cheklanganligi ma'lum bo'ladi. Chunki u dillarni yo'rituvchi nur, hidoyatga boshlovchi to'g'ri yo'l boshchidir. Payg'ambar alayhissalomning yo'l yo'riqlarini kimlar loyiqida o'rindab kelyotidi? Kimlar oyda biror qatim Qur'on tamom qilishni davomlashtiryotidi? Ba'zi musulmonlar Ramazondan boshqa vaqtda asla Qur'on o'qimaydi. Ramazonda o'qib qo'yibla kelar yilgacha Qur'onni butunlay tashlab qo'ydi. Bundaq desak oshirayotgan bo'lmaymiz. Balki Qur'on o'qishga sal qaragan bu musulmonlar masjidga kirib Qur'onni o'qiy deb echib bo'libla o'qishdan zerikib yana yeb qo'yishi mumkin. Shu vaqtda Qur'on ularga o'qimay tashlab qo'ydigan alınğa meni tutmasang bo'lmamdi? Sizlar Alloh bilan sirdishqa, Qur'on tilovat qiluvchilar erishadigan oliy maqomlarga erishishga loyiq emassizlar da'vatgan bo'lishi mumkin. Bu tuzishga tegishli ahvol ekanligining jiddiy signalidir. Iymondagi ich zarur bo'lgan yo'chiqdir. Bizlar ilgari o'tgan solihlarning Allohning kitobini kunlik vazifa qilib o'qiydiganligini bilamiz. Ularning ko'pinchisi bu vazifani namoz sham bilan xubdan arsiq o'rlashtirgan edi. Asl kalam bu zarur vazifa sal qaralmoqda yoki tashlab qo'yilmoqda. Qo'lingizdagi bu kitob Qur'on Karimning fazilatlari, uni o'zaro tanishishning usullari va adablari, salaf solihlarning Qur'on tamom qilish odatlari, qarilarning adab qoidalari qatorliq mazmunlarni o'z ichiga olgan bo'lg'achqa, kitobning qayta nashr qilinishi iymon ahli uchun eslatma, irfon ahli uchun ishorat bo'lg'isi. Bu kitob mazmuni esil, nupuzli kitob bo'lganligi uchun Darul Minhaj nashriyati mazkur kitobning nupuzi va esil mazmuniga yarasha xizmat qilishni kun tartibga kirgizib, bu kitobni tahqiqladi. Iniqsiz so'zliklarni izohladi. Tushunish qiyin, mujmal yerlarni sharhladi. Hadislarni tahrij qildi. Qiyin masalalarni osonlashtirdi. Mazmunlarga tiyim qo'yib, tirnoq bilan farqlantirdi. Kitobning maqsadini texmi ro'shanlashtiradigan ahamiyatlik foydali izohatlarni berdi. Kitobdagi hadislar va mazmunlar uchun bir necha mundarja qildi. Shundaqla texnikali xizmatlarni qildi. Shuning bilan bu kitob ko'rkam tonlarni kiyib, go'zal qiyofatda namoyon bo'ldi. Allohning meni bu yaxshi ishga muvaffaq qilganligiga shukrlar bo'lsin. Bu kitobga manfaatlik, alohida xizmatlarni qilgan hay'atni xolis duolarimizni yod etamiz. Alloh hammamizning qadamlarini ummatimizga manfaatli ishlarga to'g'rilab bersin. Barliq go'zal maqtashlar olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Darul Minhaj nashriyati. İmam Navaviyning tarjimali. İsmi, tug'ilishi va o'sib yetilishi. Shayxul Islom İmam Navaviy o'z davrining yetuk muhaddisi, faqih va rabboniy olimi bo'lib, to'liq ismi Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hasan ibn Husayn ibn Muhammad ibn Juma ibn Izam Navaviydir.
İmam Navaviy öz davrida emas, balki o'zidan burunqi yashab o'tgan faqihlardanmi uchratqili bo'lmaydigan parhezkorlikni o'zida mujassamlagan, nomi tillarda daston bo'lgan Allohning arif, zohid bandalaridan biri edi. Masalan, u Dimashq bog'larining idorchilik masalasida shubha bor deb qaraydigan bo'lg'achqa, u bog'larning mevalarini yemagan. U buni ochiq aytgan. U ommaviy munchalarga kirmaydi. Bir kecha kunduzda xubtandan keyin bir vaqt tomoq yeydi. Attigini bir yutumli suv ichib, shuni suhurliq hisob qiladi. Yemek ichmak, kiyim-kechak qatorliq hamma ishlarda intayin iqtisodchan, turmushning qattiqchiliklariga nisbatan savrchan edi. U Ashrafiyya Darul Hadis madrasasining bosh shayxlik vazifasini ustiga olgan bo'lsa-mu, lekin madrasadan ozroq maosh olmagan, hadiyami qabul qilmagan. U faqat dadisi yurti Navodan akilib beradigan tatliq turum va anjir bilan oziqlanadi. Uchiga yurtiga xos havron kiyimi, beshiga shabaxdan sallasi kiyatdi. Bir vaqtda ikki xil yemeklik yemaydi. Vaqtini taat ibodatsiz o'tkazmaydi. Birov yo'qlab kelsa, faqat salomni qiladi va zarur ilmiy masalalarga javob beradi. Agar yanada o'ltirsa, mashg'ul qilmaslik uchun o'qishga kitob beradi. Har bir harakat va yurish turishlarida, bosgan qadam va o'y xayollarida Allohni esidan chiqarmaydi. Yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'satdi. Sulton Zohirga ko'p qatim tuzish bergan edi. Sulton, "Men mushu Navaviydan boshqa hech kishidan aymanmayman" deydi va u buyurgan hamma ishlarni ijro qiladi. Ularning hammasi uning rostchilligining, ixlosining, ilm va amalda Allohning roziligini ko'zlaganligining natijasi edi. İmam Navaviyni yaxshi amallarga muvaffaq qilgan, uningga ko'p yaxshiliklarni ato qilgan, fazli va saxiyliklarni to'kib o'tgan Alloh ayib nuqsonlardan pokdir, buyuk fazilat egasidir. İmam Navaviyning fazilatlari va ish izlarini sanab tugatgili bo'lmaydi. Shogirdi Alauddin ibn Attar uning fazilatlari va ish izlari haqida ayrim bir kitob yozgan bo'lib, İmam Navaviy Hijriya 631-yili Muharram oktyabrning keyingi yarmida bugungi Suriya Arab Jumhuriyatining g'arbiy janubiga joylashgan Dara viloyatiga qarashli Nava qasabasida tug'ilib cho'ng bo'lgan. Poytaxt Shamga 85 kilometr keladigan joy. U kichkidan boshlabla ziraklikda boshqalarni besib tushish bilan tunilgan. Qur'on Karimni mahallasida yodlab tugatgan. Hijriya 649-yili, milodiya 1251-yili texi 18 yoshida Dimashqqa kelib 4,5 oy ichida At-Tanbih nomli kitobni ustozda o'qib tugatgan. Yilning qolgan qismida Al-Muhazzab nomli kitobning 4-birini yodlab bo'lgan. U Shayx Kamoliddin Issoq ibn Ahmad al-Mag'ribiyni ustoz tutgan. Uning yanida o'quvchilarga dars takror qilib beradi. U 2 yilga yaqin vaqt beqinini yerga chaplab, qinib uxlab boqmagan. Ravahiya madrasasida 651-yildan yilgacha ilm o'rgatish bilan mashg'ul bo'lib turib qolgan. Otasi bilan birga haj qilgan. İmam Navaviyning ustozlari. İmam Navaviy o'z davrining etiklari, islomni himoya qiluvchi kattalari bo'lgan nurg'un olimlardan ilm o'rgangan. Masalan, İmam Kamoliddin Issoq ibn Ahmad ibn Osman al-Maghribi, İmam Kamoliddin Sallar ibn Hasan ibn Umar Erbili, İmam Shamsuddin Abdurrahman ibn Nuh ibn Muhammad al-Maqdisi, Şeyh İzzeddin Ömer ibn Asad ibn Abi Ghalib Rebi al-Erbili, Qazi Ömer ibn Bundar ibn Ömer at-Tiflisi, Şeyh İbrahim ibn İsa al-Muradi, Şeyh Raziyuddin İbrahim ibn Ömer ibn Muzar al-Misri al-Vasiti, İmam Shamsuddin Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qudame al-Maqdisi, Şeyh İmanuddin Abdülkerim ibn Abdüssamed ibn Muhammad al-Ansari, İmam Tajuddin Abdurrahman ibn İbrahim ibn Ziya al-Fazari ibn al-Farah ibn al-Farkah, İmam Şihabuddin Abdurrahman ibn İsmail ad-Dimashqi, İmam Allame Cemaluddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah ibn Malik, İmam Ahmad ibn Salim al-Misri, İmam Hafiz Khalid ibn Yusuf ibn Said an-Nabulusi, Şeyh İbrahim ibn Ali ibn Ahmad ibn Fazl al-Vasiti, İmam Ahmad ibn Abduddaim al-Maqdisi, İmam İsmail İbrahim ibn Abi Yusr at-Tanuhi, İmam Abdülaziz ibn Muhammad ibn Abdülmuhsin al-Ansari, İmam Cemaluddin Yahya ibn Abi Mansur ibn Abil Feth al-Harrani as-Sayrafi,
Allah Taala İmam Navavining vaqtiga barakat bergan, shundaqla uningga Qur'on sunnatni tegi yetib tushunadigan cho'nqur tushuncha ato qilgan. İmam Navavining shogirdlari. İmam Navavining qo'lida nurg'un fiqhshunoslar yetishib chiqqan va ko'plagan olimlar uningdan hadis rivoyat qilgan. Masalan, Qozi Sadruddin Sulaymon ibn Hilal ibn Shibl ad-Darani, İmam Alauddin Ali ibn İbrahim ibn al-Attar, İmam Hafiz Jamaliddin Yusuf ibn Abdurrahman ibn Yusuf al-Mizzi, Baş Qazi Muhammad ibn Abi Bakr ibn an-Naqib, İmam Badruddin Muhammad ibn İbrahim ibn Sa'dullah ibn Jama'a, Şeyh Aminuddin Salim ibn Abuddur, İmam Hafiz Şihabuddin Ahmad ibn Muhammad ibn Abbas ibn Ja'van, İmam Şamsuddin Muhammad ibn al-Futuh, Abul Fath al-Hanbali, Şeyh Şihabuddin Ahmad ibn Farah al-Ashbili, İmam Rashid ibn Muallim al-Hanafi, İmam Alauddin Ali ibn Ayyub ibn Mansur al-Maqdisi, Şeyh Hibatullah ibn Abdurrahim ibn İbrahim ibn al-Barizi qatorliqlar. İmam Navavining asarlari. Allah uningga asarlari bilan mazhabdoshlari emas, balki boshqalarning mu foydalanish ne'matini tutatgan ekan. Ular hadis kitoblaridan yaxshilar bog'chisi, Al-Minhaj, Al-Azkar, Al-Irshad, At-Taqrib va At-Taysir, Al-Arba'un Navaviyya, At-Talkhis Sahihul Bukhari, ma tamassu ilayhi hajatul qari li sahih al-Imam al-Bukhari, Muhimmat al-Ahkam, Al-İcaz fi Şerh Sunan Abi Davud, Muhtasar Tirmizi, Al-Khulasa fi Ahadis al-Ahkam qatorliqlar. Fiqh kitoblaridan Ravzatut Talibin, Minhajut Talibin, Al-Majmu' Sharh Muhazzab, Tashihut Tanbih, At-Tanqih, Al-Usul vaz-Zawabit, Al-İzah, yaki fi Manasik al-Hajj, Al-Manasik, Al-Mansurat, Kitabut Tahqiq, Mas'alatul Ghanima, Adabul Fatva, Muhtasarut Tanbih qatorliqlar. Qur'onga aloqador kitoblardan qarilarning adab qoidalari, Tahzibul Asma'i vel Lughat, Al-Isharatu ila bayanil asma'il mubhamat, Tahrirut Tanbih qatorliqlar. Buningdan boshqa yana Al-Maqasid, Bustanul Arifin, At-Tarhiz fil Qiyam, Muhtasarul Tabaqat, Manaqib-i Shafi'i qatorliq kitoblari bor. İmam Navavi surlik, salmoq kishi edi. Uning muborak saqilga oqsanjilgan bo'lib, quyosh nurdek chaqnaydi. U Quddusni va İbrahim Halilulloh alayhissalomning qabrisini ziyorat qilgan. İbrahim alayhissalomga Allohning son-sanoqsiz rahmat va salomlari bo'lsin. U ziyoratini tugitib Navoga qaytib kelgandan keyin otasining yonida turgan va kasal tegib, Hijriya 676-yili Rajab oyining 24-kuni chorshanba kechasi, milodi 1277-yili 21-dekabr vafot bo'lgan. Kindiq qani to'kilgan Navoiysiga dafn qilingan. Qabristonligi kishilar orasida mashhur bo'lib, riyosat ziyoratchilarning oyog'i hozirmi uzilmaydi. Salih va taqvodor kishilar kelib ketib turadi. Allah İmam Navaviga katta mukofotlarni bersin. Bizni va do'st yaradlarimizni uning bilan nazimatlik oliy jannatlarda jam qilsin. Amin. Muqaddime. Bismillahirrahmanirrahim. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman və onundan yardım tilayman. Ey Allah, işlerimni asan qıl və yardım qıl. Zahid ulema, yetik muhaqqiq, Şeyx İmam Abu Zakariya Yahya ibn Şərəf ibn Murri an-Navavi rahimahullah aytır. İn'am və ihsanları həddi hesabsız bolğan, mərhəmətlik və kərəmlik uluq Allahqa hamd sana bolsun ki, u zat bizni imanğa yetakledi. Dinimizni başqalardan üstün qildi. Özünün ən hörmətlik və ən söyümlük bəndisi, dostu və elçisi bolğan Muhammed alayhissalamni bizlərə əvətib köp inamlarını ata qildi və o arqalıq butlarga ibadat qilishni yo'qotdi. Uningga bütün insijiniga jang e'lon qilgan, azg'un və aşqullarni mat qilgan, zamonlarning o'tishi bilan to'xtab qolmaydigan mangulik mo'jizasini
ya'ni Qur'onni vahiy qilish orqali aziz qildi. Qur'onni farosat va irfon ahlining ko'ngil aromi qildi. U vaqtning o'tishi va zamonning o'zgarishi bilan yoki qo'ldan qo'lga o'tish bilan ko'nrab qolmaydi. Alloh uni as saqlashga oson qildi. Shunga uni kichik bolalarmi ravon yodlay oladi. Ushbu Qur'on kecha bilan kunduz almashib turadi ekan, ya'ni qiyomat qoyim bo'lgunga qadar zamonning baloyi ofatlarining ziyon zahmatlariga, o'zgartishlarga duchor bo'lishdan saqlashga kefil bo'lgan Allohning fazli bilan mangu saqlanib qolgusi. Allah o'zi tarafidan tanlangan, qobiliyatlik va kamolatga yetgan kishilarni Qur'on ilmlariga ko'ngil bo'lishga muvaffaq qildi. Shuning bilan ular har fanda iymon ahlining dillari so'yinadigan ilmlarni to'pladi. Allohning bu va buningdan boshqa sanoqsiz ne'matlariga, bo'libmi iymonga muyassar qilgan ne'matiga hamd sanolar aytaman. Allohning faqirga, do'stlarimga va barliq musulmonlarga o'z roziligini in'om qilishini so'rayman. Bir Allohdan boshqa ilohning va uning sherikining yo'qligiga, Muhammad alayhissalomning va uningga Allohning rahmat salomlari bo'lsin. Allah uning shon sharifi, izzat hurmatini davomli ziyoda qilsin. Muhammad alayhissalomning Allohning bandasi va iymonga chaqiruvchi elchisi ekanligiga, Allohning mag'firatiga erishtira oladigan, do'zax o'tidan qutqiza oladigan, jannatlarda makonlashishga yetkiza oladigan ravishda guvohlik beraman. Alloh bu ummatni o'zi rozi bo'lgan din, islom diniga muyassar qilib, bu ummatga insonlarning eng yaxshisi bo'lgan Muhammad alayhissalomni avatish orqali ko'p in'om ato qildi. Allah bu ummatning shon shuhratini texim ziyoda qilsin. Bu ummatni o'zining ulug' kalomi bo'lgan Qur'on Karimni avatish orqali izzatladi. Uningda ummat muhtoj bo'ladigan ilgirki va keyingilarning xabarlarini, vaz-nasihat, misol, adab axloq va har turli ahkamlar, Allohning birligiga dalolat qiladigan ishonchlik, ochiq-oshkora dalil isbotlarni, boshqa payg'ambarlar elib kelgan hamoqatlarni, dinsizlarni va azg'unlarni matqiluvchi kuchli dalillarning hammasini mujassamladi. Allah uni tilovat qilishning savobini hassalab ko'paytdi. Uningga ko'ngil bo'lishga, uni ulug'lashga, uning adab axloqlariga rioya qilishga, uni hurmatlashga buyurdi. Qur'on tilovat qilishning fazilati haqida nurg'un katta olimlar va fozillar ko'p kitoblarni yozdi. Bu kitoblar har qaysi aql idrok sohiblariga ma'lumdir. Lekin u kitoblarni yodlash uyoqda tursin, o'qishqimi himmatlar ojiz kelganligi uchun faqat oz sondagi o'tkir fikrli kishilarla foydalana oladi. Fikr bizning Dimashq ahlining ulug' Allohning roziligini ko'zlab Qur'on tilovat qilishga, o'rganishga va o'rgatishga, to'p va yakka holda mutolaa qilish va tanishishga to'lim ko'ngil bo'layotganligini va kech-kunduz tirishayotganligini ko'rib, qari hafizlarning va Qur'on yodlash bosqichidagi taliblarning adab axloqlari va sifatlarini mazmun qilgan ixcham bir kitob yozish qaroriga keldim. Chunki Alloh o'z kitobiga ko'yinishga tavsiya qilgan emasmi? Qarilarning va Qur'on yodlayotgan taliblarning adab axloqlarini bayon qilish, ularni shu axloqlarga yetaklash va rag'batlantirish ana shu ko'yinish jumlasindir. Kamina bu kitobning ixcham bo'lishini xohladim. Hajmining cho'ng, uzun bo'lib ketishdan saqlandim. Har babda ma'lum taraflarni bayon qildim. Har bir adab axloqda uning ma'lum turiga ishorat qildim. Shuning uchun hadislarning isnatlari zehnimda hozir bo'lsa-mu, Allohga shukrlar bo'lsin, qoldirib etdim. Chunki maqsadim bayon qilganlarim orqali qoldirib etganlarimga ishorat qilishdir. Bu kitobning ixcham bo'lishini tanlashimdagi sabab yodlash qulay bo'lishi, texmi ko'p kishilarning foydalanishi va keng tarqalishini umid qilganligim uchundir. O'qirmanlarning to'liq foydalanishi va izlanuvchilardan shakning yo'qolishi uchun har bir bobda kelgan tushunish qiyin so'zliklarni va qismlarni eng oxirgi bobda tartib bo'yicha aniq qisqa sharhladim va bekitib chiqdim. Yuqorqi boblar yana ba'zi bir qoidalarni, foydali, isil mazmunlarni o'z ichiga oladi. Qisman ahvollarni hisobga olmaganda sahih va zaif hadislarni qaysi ishonchli imomlarning rivoyat qilganligini bayon qildim. Shuni bilish kerakki, muhaddislar va boshqa olimlar fazilatli amallarda zaif hadislarga amal qilishni durust deb qaragan. Shunday bo'lsa-mu, kamina sahih hadislarni keltirdim. Zaif hadislarni faqat ba'zi ahvollarda keltirdim. Ulug' Allohga tavakkul qilaman. Barliq ishlarimni uningga topshiraman. Allohdan meni, do'stlarimni va barliq musulmonlarni to'g'ri yo'lga minishga, azg'unlarning sifatlaridan saqlanishga, davomli yaxshilik ustida turishga,
taqvodor, ixlosmandlardan bo'lishqa, roziqiga erishtiradigan yaxshi ishlarni vujudga chiqarishga muvaffaq qilishini o'tinib so'rayman. Bizga Alloh kifoyadir. Alloh yaxshi egidir. Ulug' Allohning kuch-qudrat va yordamisiz qo'limdan hech ish kelmaydi. Bu kitob tövendagi bablardan tuzilgan. 1-bob Qur'on tilovat qilishning va qarilarning fazilati to'g'risida. 2-bob Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi to'g'risida. 3-bob qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. 4-bob Qur'on o'rgatkichi va o'rgangichlarda bo'lishi tegishli adab qoidalar. 5-bob qarilarning adab axloqlari to'g'risida. 6-bob qiroatning adab qoidalari to'g'risida. Bu bab bu kitobning ko'p qismini tashkil qiladi va bu bab bu kitobni yozishdagi asosiy maqsaddir. 7-bob barliq insonlarning Qur'onga qarata diqqat qilish tegishli adablari to'g'risida. 8-bob ma'lum vaqt va ahvollarda o'qish mustahab bo'lgan oyat va suralar to'g'risida. 9-bob Qur'onning yozilishi va mushafning hurmatlanganligi to'g'risida. 10-bob kitobning arabcha nusxasida kelgan bir qism ism va so'zliklarning to'g'ri o'qilishi va ma'nolari. Kitobda uchraydigan ba'zi atalg'ular. Sanad. Lug'at ma'nosi tayiniladigan yer, yordam elinadigan narsa, dalil demakdir. Isnad. Bir hadis yoki bir so'zni tunji rivoyat qilguvchi yoki tilga olg'uvchini imo qilish uchun sanadida o'rin olgan raviylarning ismlarini zikr qilmoq. Tahrij. Hadislarning asli manba va isnodlarini aniq ifodalash, sahih va zaif darajalarini bayon qilish. Sahih hadis. Ishonchlik deb qabul qilinishi uchun kerakli shartlarni hozirlagan va diniy xususlarda dalil sifatida qo'llaniladigan hadislar. Bu hadislar to'plangan kitoblar Jami'us Sahih deyiladi va eng mashhurlari İmam Buxoriy va İmam Muslimning sahihlar to'plami Al-Jami'us Sahih. İmam Buxoriy va İmam Muslimning sahihlar to'plamlari bo'lib, ikki sahih hadislar to'plami ma'nosida Sahihayn deb ataladi. Hasan hadis. Diniy xususlarda dalil sifatida qo'llaniladigan ma'qul hadis turi. Zaif hadis. Sahih va hasan hadisning shartlaridan biri yoki bir qanchasi hozirlanmagan rivoyatlar uchun qo'llaniladigan hadis atalg'usi. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on tilovat qilishning va qarilarning fazilati to'g'risida. Alloh taolo aytadi: "Shubhasizki, Allohning kitobini tilovat qilib turadigan, namozni ado qiladigan va biz rizq qilib bergan narsalarni yoshurun va oshkora sarf qiladiganlar kasod bo'lmaydigan tijoratni umid qiladi. Alloh ularning ajrlarini to'liq beradi va marhamatini ziyoda qiladi. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir." Osman radhiyallohu anhu aytadi: Payg'ambar alayhissalom: "Sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatgan kishilardir" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy Qur'ondan qolsa eng sahih kitob bo'lgan Sahihul Buxoriy nomli kitobida rivoyat qilgan. Oisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom: "Qur'onni mahirlik bilan o'qiydigan kishi putukchi malaikalar bilan birga bo'ladi. Qur'onni duduqlab, qiynalib turib o'qiydigan kishi bo'lsa, qo'sh ajrga erishadi" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim sahihlarida rivoyat qilgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu aytadi: Payg'ambar alayhissalom: "Qur'on o'qib turadigan mu'min turunjiga o'xshaydi. U xushpuroq ham ta'mlik. Qur'on o'qib turmaydigan mu'min xurmoga o'xshaydi. U puroqsiz, ammo ta'mlikdir. Qur'on o'qiydigan munofiq rayhonga o'xshaydi. U puroqliq, lekin ta'mi achchiq bo'ladi. Qur'on o'qimaydigan munofiq achchiq tavuzga o'xshaydi. U puroqsiz ham ta'mi achchiq bo'ladi" degan. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan. Umar radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Alloh bu kitob, ya'ni Qur'on Karim orqali
nurg'un kishilarning martabasini yuqori qiladi. Yana nurg'un kishilarning martabasini tuvan qiladi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Abu Umama al-Bahili radhiyallohu anhu men payg'ambar alayhissalomning Qur'on o'qinglar, chunki u qiyomat kuni o'zini o'qiganlarga shafoatchi bo'lib keladi deganligini anglagan edim deydi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Ibn Umar radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Mundaq ikki turli kishidek bo'lishni arzu qilishga bo'ladi. Ularning biri Alloh Qur'on ato qilsa, kechalari va kunduzlari uni o'qib qiyomda turgan kishi. Yana biri Alloh mol dunyo ato qilsa, kech-kunduz Alloh yo'lida chiqim qilgan kishidir. Bu hadisni Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan. Biz bu hadisni yana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilganmiz. Mundaq ikki turli kishidek bo'lishni arzu qilishga bo'ladi. Biri Alloh mol dunyo berib, uni haq yo'lda ishlatishga muvaffaq qilgan kishi. Yana biri Alloh ilm hikmat ato qilgan va shu ilm bilan hukm qilgan va uni o'rgatgan kishi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu yana mundaq rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan edi: kimki Allohning kitobidan bir harf o'qisa, bir yaxshilikqa erishadi. Bir yaxshilikqa 10 es savob beriladi. Men alif lam mim ni bir harf deb qaramayman, balki alif bir harf, lam bir harf, mim bir harfdir. Bu hadisni Tirmiziy rivoyat qilgan va Hasan sahih hadis degan. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: kimki Qur'on o'qish va menga zikr aytish bilan bo'lib ketib, mendan bir narsa tilashga vaqt chiqara olmagan bo'lsa, tilganlarga beradigan narsaning eng afzalini uningga beraman. Allohning kalomining boshqa so'zlarga bo'lgan ortiqchiligi Allohning o'z mahluqotlariga bo'lgan ortiqchiligiga o'xshaydi. Bu hadisni Tirmiziy rivoyat qilgan va Hasan hadis degan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: payg'ambar alayhissalom mundaq degan: ichida Qur'ondan hech narsa yo'q kishi xaroba uyga o'xshaydi. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhuma payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni qariga o'qi, o'rla. Dunyoda tartil bilan o'qiganingdek tartil bilan o'qi. Sening martabang sen o'qigan oxirgi oyat bilan belgilanadi deyiladi. Bu hadisni Abu Davud, Nasa'i va Tirmiziylar rivoyat qilgan. Tirmizi Hasan sahih hadis degan. Muaz ibn Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'on o'qigan va o'qig'iniga amal qilgan kishining ota-onasiga qiyomat kuni toj kiydiriladi. Uning nuri quyosh nuridan nurliqdir. Ota-onasi shundaq bo'lgan yerda Qur'on o'qigan va amal qilgan kishining o'ziga qanday mukofotlar bo'ldigandi? Darimi sanadi bilan rivoyat qiladiki, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq degan: Qur'on o'qinglar. Alloh Qur'on bor qalbni azoblamaydi. Bu Qur'on Allohning ziyofatidir. Uningga daxil bo'lgan kishi amin bo'ladi. Qur'onni yaxshi ko'rgan kishi xush bishorat olsun. Abdul Hamid Himmani mundaq deydi: Men Sufyan Savriydan jihad qilgan kishini yaxshi ko'ramsan yoki Qur'on o'qigan kishinimi deb so'rasam, u Qur'on o'qigan kishini yaxshi ko'raman. Chunki payg'ambar alayhissalom sizlarning yaxshilaringlar Qur'on o'rgangan va o'rgatganlardir degan deb javob bergan edi. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on tilovat qilishning boshqa zikrlardan afzalligi to'g'risida. Badr g'azotida qatnashgan Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallohu anhu sahih rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom mundaq degan: kishilarga Allohning kitobini eng yaxshi o'qiydiganlar imom bo'lsin. Bu hadisni Muslim rivoyat qilgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilib mundaq degan: yosh bo'lsin yoki yashangan bo'lsin, qarilar Xalifa Umar radhiyallohu anhuning so'rinida suhbatdoshlari va maslahatchilari edi. Buni Imom Buxoriy sahihida rivoyat qilgan. Keyingi bobda bu mazmundagi hadislar keladi. Bilginki, ko'plagan nupozliq olimlar to'g'ri deb tanlagan qarash shuki, Qur'on tilovat qilish, tasbih, subhanalloh deyish, tahlil,
la ilaha illalloh deyish qatorliq zikrlardan afzaldir. Buning dalillari nihoyat ko'p. İmam Navaviy mundaq deydi: Qur'on o'qish zikr tasbihdan afzal, lekin zikr tasbihlarni oyat va hadislarda belgilangan vaqt va o'rinlarda aytish afzal. Bu sababdan ruku bilan sajdada zikr tasbih aytish buyurilib, Qur'on o'qish cheklangan. Bismillahirrahmanirrahim. Qarilarning hurmatlanganligi va ularga aziyat berishning cheklanganligi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Kimki diniy ishlarni ulug'laydi ekan, bu dillarning taqvoliqidandir. Alloh taolo yana mundaq deydi: Kimki Allohning dinining ahkamlarini ulug'lasa, bu Parvardigorining dargohida uning uchun yaxshidir. Alloh taolo mundaq deydi: Mu'minlarga kamtar bo'lg'in. Alloh taolo mundaq deydi: Mümin va müminalarga qilmagan ishlarni chaplab azor berdiganlar ochiq oshkora bo'hton va gunohni ustiga ortib olgan bo'ladi. Biz ilgirki babda Abu Mas'ud al-Ansari va Ibn Abbas radhiyallohu anhular rivoyat qilgan munosabat hadislarni bayon qilgan edik. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan edi: Yaşanğan musulmonlarni hurmatlash, Qur'onga amal qilishda chekdan oshirib o'tmagan, Qur'ondan chetnimgan qorilarni va adil hukmdorlarni hurmatlash Allohni ulug'lash jumlasidandir. Bu hadisni Abu Davud rivoyat qilgan bo'lib, hasan hadisdir. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni kishilarga loyiqida muomala qilishga buyurgan. Bu hadisni Abu Davud Sunan nomli kitobida, Bazzar Musnad nomli kitobida rivoyat qilgan. Hakim Hadis ilimlari nomli kitobida sahih degan. Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom Uhud shahidlarini ikkidan qilib bir yerga yiqqandan keyin ularning qaysisi Qur'onni ko'proq yodqa biladi deb so'ragan edi. Ularning qaysisi ishorat qilinsa, uni burun yerlikka qo'ygan edi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo kimki mening yaxshi bandamga aziyat bersa, men uningga jang e'lon qilaman, deydi. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan. Sahih Muslimda Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi kelgan: Kimki bomdod namozini o'qisa, u Allohning himoyasida bo'ladi. Alloh taolo sizlardan o'z himoyasiga kishi to'g'riliq hisob olib qolmasin. Ikki katta imom Abu Hanifa va Shafi'i rahimahumullohlar mundaq degan: Agar ulamolar Allohning avliyolari bo'lmasa, undaqda bu Allohning hech avliyosi yo'q demakdir. Imom Hafiz Abu Qasim ibn Asakir rahimahulloh mundaq deydi: Ey qarindishim, Alloh hammamizni o'z roziligiga muvaffaq qilsin. Allohdan qo'rqadigan va loyiqat taqvodorlik qiladigan kishilardan qilsin. Esingizda bo'lsinki, ulamolarning go'shtlari zaharlikdir. Allohning ularga til uzatganlarini rasvo qilib kelayotganligi hammaga ma'lumdir. Kimki ularni hech yiqmasdan hadislar ayiblaydi ekan, Alloh uni o'lishdan ilgari qalb o'limiga mubtalo qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: Payg'ambarning amriga xiloflik qilguvchilar dunyoda cho'ng bir fitnaga yo'liqishdan yoki oxiratda qattiq azob duchor bo'lishdan qo'rqsin. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on o'rgatuvchi va o'rganuvchilarda bo'lishga tegishlik adab qoidalar. Bu va buningdan keyingi ikki bobda kitobning asosiy maqsadlari mujassamlangan. Bu maqsadlar nihoyat ko'p bo'lsa-mu, yodlash va asli saqlash oson bo'lsin uchun bir necha paragrafda qisqacha bayon qilib o'tamiz. Ixlos qilish. Qur'on o'qituvchi va Qur'on o'quvchilar uchun qilishga tegishlik birinchi ish Alloh roziligini ko'zlashdir. Alloh taolo ular faqat ibodatni Allohga xolis qilgan, haq dinga e'tiqod qilgan holda yolg'iz Allohga ibodat qilishga, namozni ado qilishga, zakot berishga buyurildi. Ana shu to'g'ri dindir, deydi. Sahihaynda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mundaq degan:
Amallar niyatlarga bog'liq. İnson niyat qilgan narsaga erishadi. Bu hadisda deyilayotgani islomning tub asoslarining biridir. Biz yana sanadi bilan rivoyat qilamizki, Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq degan: İnsonning erishidigini niyatiga beqib bo'ladi. Yana bir sahobaning insonlarning niyatlariga qarata beriladi deganligini rivoyat qilingan. Biz yana sanadi bilan rivoyat qilamizki, ustoz Ubul Qosim al-Qushayri mundaq deydi: İxlos amal ibodatni bir Alloh uchun qilish demakdir. Ya'ni o'z amali orqali faqat Allohga yaqinlashishni maqsad qilish demakdir. Kishilarga yasalmalik qilish, ularning maqsadiga erishish, ularning maqtishini yaxshi ko'rish qatorliq Allohga yaqinlashishdan boshqa har qanday narsani o'ylamaslikdir. İxlosni yana amal ibodatni maxluqlarni ko'zlashdan xoli holda qilish desakmi bo'ladi. Yana Uzayfa al-Mar'ashi radhiyallohu anhu mundaq deydi: İxlos bandining amallarining pinhandimi, jarastandimi o'xshash bo'lishidir. Zunnun al-Misri rahimahulloh mundaq deydi: 3 narsa ixlosning alomatidir. Jimi kishilarning maqtash va so'kishlarini o'xshash ko'rish, amallarni ko'z oldida qo'yib olmay unutib ketish, amallarning mukofotini oxirat elishni o'ylash. Fuzayl ibn Iyaz rahimahulloh mundaq deydi: Kishilarni deb amalni tark etish riyodir. Kishilarni deb amal qilish shirkdir. İxlos Allohning seni har ikkisidan saqlab qolishidir. Sahl at-Tustari rahimahulloh mundaq deydi: Aqillar ixlosning ta'bir haqida fikr yurgizib, buni ta'birdan boshqani topolmadi. İxlos oshkora va yoshirin harakat va sukunatlarning hammasi bir Alloh uchun bo'lish. Uningga na mol dunyo, na havoyi avas, na nafs xohishlarining hech biri aralashmasligidir. Sari as-Saqti rahimahulloh mundaq deydi: Hech bir ishni kishilarni deb qilma. Hech ishni kishilarni deb tark etma. Kishilarni deb hech narsa berma. Kishilarga hech bir amalni oshkorlama. Imom Qushayri rahimahulloh mundaq deydi: Rostchilikning eng tuvan darajasi ichtishining o'xshash bo'lishidir. Haris al-Muhasibi rahimahulloh mundaq deydi: Rostchil kishi o'z qalbining isloh bo'lishi uchun bütün insonlar qalbidagi hurmat e'tiborining chiqib ketishiga parvo qilmaydigan, zarrachilik yaxshi amalni kishilarning bilib qilishini xohlamaydigan va yomon amallarni kishilarning bilib qilishini yomon ko'rmaydigan kishidir. Chunki yomon amallarni kishilarning bilib qilishini yomon ko'rish kishilar oldida nom shuhrat tama qildiganligining alomatidir. Bundoq qilish siddiqlar, rostchillarning axloqining jumlasidan emas. Yana biri bundoq deydi: Sen rostchillik bilan Allohning rozig'ini izlasang, Alloh sana dunyo va oxiratning jami ajoyibotlarini ko'ra oladigan bir aynak ato qiladi. Salaf solihlarning bu vaqtdagi so'zlarini intayin ko'p. Biz maqsadni ifodalash uchun oz bir qismiga ishorat qildik. Men Sharhul Muhazzab nomli kitobimning beshida salaf ulamolarining nurg'un so'zlarini sharhlari bilan bayon qildim va talablar uchun zarur bo'lgan o'quvchi, o'qituvchi, fiqh olimlari va fiqh ilmi o'rganuvchilarning adab axloqlarini bayon qildim. Dunyoga berilmaslik. O'z amali orqali mol dunyo, amal mansab, yuz obro'y, tangdoshlardan yuqori martaba tamasida bo'lish, kishilarning madihiya maqtashlariga erishish, kishilarni o'ziga qaratish degandek dunyo manfaatlarini ko'zlamaslikka, Qur'on o'rgatishdan iborat ulug' xizmatni ba'zi talablardan keladigan ozg'ina mol dunyo, xizmat, o'rgatmagan bo'lsa bermaydigan hadiya suratidagi badal degandek arzimas manfaatlarni tama qilib bulg'amaslik lozim. Alloh taolo mundaq deydi: Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech narsa yo'q. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlig'ini emas, bizning xohlag'imizni beramiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki Alloh roziligi uchun o'rganishga tegishli ilmni dunyo manfaatlariga erishish uchun o'rgansa, qiyomat kuni jannatning furqini puriy olmaydi. Bu mazmundagi hadislar nihoyat ko'p. Anas, Uzayfa, Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhular rivoyat qilgan bir hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Kimki jahillar bilan da'talash qilish yoki o'limalar oldida faxrlanish yoki kishilarni o'ziga qaratish uchun ilm o'rgangan bo'lsa,
o'ziga do'zaxdan o'rin tayyorlab qo'ysin. Termiziyning Ka'b ibn Malikdan qilgan rivoyatida yana Alloh uni do'zaxga kirgizadi degan. İlim o'gitish niyatidagilar azar aylashga tegishli ishlar. Mudarris ilm o'gitish orqali talablarni va o'z yoniga kelib ketib turadiganlarni ko'paytirishni maqsad qilishdan saqlanishi, o'quvchilarning boshqa manfaatli ustozlarning yanında o'qishni yomon ko'rishdan qattiq azar aylishi lozim. Bu ba'zi nodon ustozlar giriftor bo'lgan yomon illatdir. O'qituvchining niyatining xolis emasligining, qalbining buzuq ekanligining belgisidir. Ilm o'gitish orqali Alloh roziligini ko'zlanganligining keskin dalilidir. Chunki u ilm o'gitish orqali Alloh roziligini ko'zlagan bo'lsa edi, o'z o'quvchisining boshqalar yanında o'qishni yomon ko'rmagan bo'ladi. Balki o'z-o'ziga men ilm o'gitish orqali Allohga ibodat qilishni ko'zlagan edim. Muradim hosil bo'ldi. Men boshqalarning yanında o'qish orqali ilmni texnik ko'paytirishni maqsad qildi. Norozi bo'lishning najoti degan bo'ladi. Biz hadisshunoslikda hamma birdek e'tirof qilgan Imom Darimiyning musnadida sanadi bilan rivoyat qildikki, Ali radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Ey ilmdorlar, ilminglarga amal qilinglar. Alim bilganiga amal qilgan, ilmi va amali birdek bo'lgan kishidir. Yaqin kelgusida shundoq bir qavmlar paydo bo'ladi-ki, ular ilmni ko'tarib yurishidi, lekin ilm ularning bo'g'zidan o'tmaydi. Ularning ilmi bilan amali, ichi bilan teshi birdek bo'lmaydi. Ular o'zaro faxrlanish uchun darslarni o'rlashtiradi. Hatto ularning biri o'z darsiga birining boshqa darslarda o'ltirishini va o'zini tashlab qo'yishni yomon ko'radi. Ularning amallari shu dars so'rovlarida qilib qolib, Alloh dargohiga o'rlamaydi." İşençilik rivoyatlarda İmam Şafii rahimahullah mundaq degan: "Kishilarning bu ilmni, ya'ni o'zining ilmini va kitoblarini demakchi, menga bir harfni mansub qilmasdan o'rganishni arzu qilatdim. Qur'on o'rgatuvchilarining axloqlari. Qur'on muallimi dunyoga berilmaslik, bariga qanoat qilish, mol dunyoga va mol dunyo ahliga voy deb ketmaslik, sehi, mard, xushchiroy, ig'ir besiq, savrchan bo'lish qatorliq esil axloqlar bilan qurollanishi, nachar qiliqlardan neri turish, parhezkorlik, xushu, tamkinlik, salmoqlik, kamtarlik, kichik beyillik qatorliqlarni o'ziga yor qilish, kulik chaqchaqdan o'zini tortish, shar'iy vazifalarga amal qilish, pokizlikqa ahamiyat berish, kir maynatlarni vaqti-vaqtida tozalab turish, burutni qirqib turish, tirnoqlarni elib turish, soqolini tarab turish, g'ayri piroqlarni yo'qotib turish, ko'rimsiz kiyimlarni kiymaslik, hasad, riyo, ko'ranglik, amaliyotda o'zini tuvan bo'lgan taqdirdami boshqalarni tuvan ko'rish qatorliqlardan qattiq azar aylash, hadislarda kelgan tasbih, tahlil va zikr duolarga amal qilish, pinhandimi, jaraslandimi Allohni esidan chiqarib qo'ymaslik, bu ishlarda izchil bo'lish, barliq ishlarida Allohga tayinish qatorliq shariat talab qilgan ishlarni bajarib keltirish lozim. Muallim Qur'on o'rganuvchilarga yaxshi muomala qilish lozim. Qur'on o'rgatuvchi o'ziga Qur'on tanishtirgan kishilarga siyliq sipoyi muomala qilishi, ularni qizg'in qarshi olishi, o'z loyiqida yaxshi muomala qilish lozim. Abu Amid al-Abdi mundaq deydi: "Biz Abu Said al-Xudri radhiyallohu anhuning yoniga kelsak, u Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavsiya qilgan kishilarni qizg'in qarshi olaman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: kishilar sizlarga ergashidi. Dunyoning har qaysi taraflaridan kishilar kelib, sizlarning yoninglarda din o'rganadi. Ular kelsa, ularga yaxshi muomala qilinglar" degan deydi. Bu hadisni Imom Tirmizi, Ibn Majah va boshqalar rivoyat qilgan. Biz Musnad-i Darimiyda Abu Darda radhiyallohu anhudan mushuning o'xshash bir hadisni rivoyat qilgan edik. Muallim Qur'on o'rganuvchilarga ko'yinishi va ularni hurmatlashi lozim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Din Allohga, Allohning kitobiga, Allohning payg'ambarlariga, musulmonlarning imomlariga va barliq musulmonlarga samimiy bo'lish demakdir. Qarilarni va Qur'on o'rganuvchilarni hurmatlash, ularni foydali ishlarga yetaklash, ularga muloyim bo'lish, qo'lidan kelishicha ularning orzularining amalga eshishiga yordam berish, ularning qalbini moyil qilish, ularga Qur'on o'rgatishda muloyim, kangqursoq bo'lish, ularni ilm o'rganishga qiziqtirish qatorliqlar Alloh va Allohning kitobiga samimiy bo'lish jumlasidandir. Muallim Qur'on o'rganuvchilarning ruhliq qiziqishining texim ziyoda bo'lishi uchun davomli Qur'on o'rganishning fazilatini eslatib turishi, mol dunyoga berilib, oldinib ketishdan to'sib turishi, Qur'on va boshqa shar'iy ilmlar bilan mashg'ul bo'lishning Allohni haqiqiy tonigan irodalik bandalarining yo'li, payg'ambarlarning martabasi ekanligini davomli eslatib turishi, o'quvchisiga ko'yinishi,
o'ziga va bolasiga foydali ishlarga ko'ngil bo'lgandek, o'quvchisining foydali ishlariga ko'ngil bo'lishi, uni mehr shafqatda o'z bolasining o'rnida ko'rishi, uningga foydali ishlarga ahamiyat berishi, uning jafo mushaqqatlariga, adabsizliklarga sabr qilishi, ba'zi vaqtlarda qilib solgan adabsizliklarni kechirib o'tishi lozim. Chunki inson kamchiliklardan xoli emas. Bo'libmi, yoshli kichiklar texmi shundoq. Muallim o'ziga yaxshi ko'rganni taliblari uchun yaxshi ko'rishi, yomon ko'rganni yomon ko'rishi lozim. Sahihaynda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: sizlarning biringlar o'zi uchun yaxshi ko'rganni qarindosh uchun yaxshi ko'rmagicha haqiqiy mu'min bo'la olmaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bundoq deydi: men eng hurmatlaydigan kishilarning orasidan o'tib, mening yanimga kelib o'tirgan so'rindishimdir. Agar uning yuziga chivin qo'ndirmaslik qo'limdan keladigan bo'lsa edi, albatta shunday qilgan bo'lardim. Yana bir rivoyatda uningga chivin qo'nsin bearam bo'laman deb kelgan. Muallim o'quvchilar oldida o'zini cho'ng tutmasligi, ularga siyliq muomala qilishi, kamtar bo'lishi lozim. Odatdagi kishilarga kamtar bo'lish haqida nurg'un dalillar kelgan tursa, Qur'on bilan mashg'ul bo'layotgan, ustida so'rindoshlik haqqi bo'lgan, yeniga kelib ketib turayotgan bolalarning o'rnidagi bu taliblarga qandoqmi kamtar bo'lmasin? Payg'ambar alayhissalom sizlarga ilm o'rgatgan va sizlardan ilm o'rgangan kishilarga muloyim bo'linglar degan. Ayyub as-Saxtiyani rahimahulloh mundoq deydi: olim degan kamtar bo'lish yuzidan 5 top cheshib turish kerak. Muallim o'quvchilarning go'zal adab axloqqa ega qilib tarbiyalashi lozim. Muallim o'quvchilarga tadrijiy holda isl axloqni, kishini so'yindiradigan mijoz xuluqlarni singdirishi, yoshirin holda inchik ishlar bilan uning ruhini chiniqtirishi, oshkora yoshirin hamma ishlarda gunoh ma'siyatlardan o'zini saqlashga odatlantirishi, so'z va ish harakatlari orqali ixlos, rostchilik, yaxshi niyat, har doim Allohning ismini chiqarmaslik qatorliqlarga undab turishi, uningga ana shular orqali ma'rifat ishlarning ashildiganligini, qalbining yo'riydiganligini, qalbidan ilm hikmat buloqlarining chiqadiganligini, ilmga va amallarga barakat berildiganligini, so'z va ish harakatlarida to'g'ri muvaffaq qilinadiganligini bildirib turishi lozim. Ilm o'rgatishning hukmi. Boshqalarga ilm ma'rifat o'rgatish farz kifoyadir. Agar bir yurt yoki bir mahallada ilm o'rgata oladigan faqat birlik kishi bo'lsa, bu kishining boshqalarga ilm o'rgatishi farz aynga aylanadi. Agar biror jamoat orasida ba'zi kishilar ta'lim-tarbiya ishlari bilan shug'ullansa, boshqalar ta'lim-tarbiya bilan shug'ullanmaganlikdan gunohkor bo'lmaydi. Ammo hamma kishi ta'lim-tarbiyadan bosh tortsa, hammasi gunohkor bo'ladi. Ba'zilar baja keltirsa, qolganlardan saqit bo'lib ketadi. Agar ularning biridan ilm o'rgatish talab qilinsa, u bosh tortgan bo'lsa-chi, qarashning kuchlikligi shuki, u gunohkor bo'lmaydi. Lekin o'zrisiz bosh tortish makruhdir. Muallim o'quvchilarga ilm o'rgatishda qizg'in bo'lishi lozim. Muallim o'quvchilarga ilm o'rgatishda qizg'in bo'lishi, ilm o'rgatishni o'zining zarur bo'lmagan dunyoviy manfaatlaridan ustun o'ringa qo'yishi, Qur'on o'rgatishga o'ltirgan vaqtda o'rgatishga ta'sir ko'rsatgan barliq narsalarni ko'ngildan chiqarib tashlashi lozim. Bu narsalar to'lim ko'p va hammaga ma'lumdir. O'quvchilarga darsni yaxshi tushuntirishga, har biriga loyiqida dars berishga ahamiyat berishi, ko'proq bersa darsni ko'tara olmaydiganlarga ko'p bermasligi, ko'tara oladiganlarga oz berib qo'ymasligi, yotib qolganlarni takrorlatqizib turishi, zeraklik alomatlari ko'ringan o'quvchilarni mag'rurlik yoki boshqa illatlarga giriftor bo'lishidan ansirmasla maqtab turishi, susluq qiladigan o'quvchilarga ilm o'rgatishdan yaltib qilishiga sabab bo'lib qilishidan ansirmasa, yengil jazolarni berib turishi, ularning ba'zilaridan namoyon bo'lgan talantlarga asla hasad qilmaslik lozim. Chunki yotlarga hasad qilish harom. Oxiratda katta savob, dunyoda go'zal madhiya elib keladigan o'zining bolasi o'rnidagi o'quvchisiga hasad qilish texmi harom. O'quvchilarga ko'ngil bo'lish, ularga rad tartibi bo'yicha dars berish lozim. Agar o'quvchilar ko'p bo'lsa, ularga dars berishda rad tartibi bo'yicha burun kelganlarga burun dars berish lozim. Agar burun kelgini keyin kelginiga dars berishga qo'shilsa, keyin kelginiga burun dars bersa, hech qisi yo'q. Muallim o'quvchilarga xushchiroy bo'lishi, illiq muomala qilishi, ularning ahvollarini so'rab turishi, yo'qab ketganlarni surish qilib turish lozim.
Bismillahirrahmanirrahim. O'quvchilarning adablari. O'qituvchilarning yuqorida bayon qilgan adab axloqlari o'z navbatida o'quvchilarning adab axloqidir. O'quvchi ilm o'rganishga to'sqinlik qiladigan ishlardan yiroq turishi, Qur'onni o'rganish, yodlash va manfaat olishga loyiq bo'lsin uchun qalbini kirlardan poklashi lozim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deydi: Agah bo'linglar, badanda bir parcha go'sht bor. U tuzalsa, butun badan tuziladi. U buzilsa, butun badan buziladi. Bilinglarki, u qalbdir. Buxoriy 52-hadis. Tövəndəki söz haqiqatan to'g'ri aytilgan. Yerni terish uchun yaxshi tayyorlagandek, qalbni ilm elish uchun yaxshi tayyorlashga to'g'ri keladi. O'quvchi uchun muallim o'zini yoshda kichik, nom-shuhrat, nasab, taqvoliq va boshqa jihatlarda o'zini tuvan bo'lgan taqdirdami, buningga adab bilan muomala qilishi, oldida kamtar bo'lishi lozim. O'quvchi yana ustozga kamtar bo'lgandek, ilm elishdimi kamtar bo'lishi lozim. Chunki ilm kamtar kishiga yo'qidi. Shoirlar mundaq aytgan edi: Ilm aqmas cho'ngchi yigitga, sal aqmagandek egizlikka. O'quvchi yana ustozga itoat qilishi, ishlarida uningga maslahat selishi, uning gaplarini kuyimchan, mahir tabibning gaplarini anglagandek, dana bemordan bekrak anglashi lozim. Layoqatli muallimda o'qish va uni hurmatlash to'g'risida. O'quvchi o'qituvchilikqa salohiyati to'liq to'shadigan, taqvodorligi bilan tonilgan, olimligi e'tirof qilingan, gunoh ma'siyatlardan neri turishi bilan mashhur bo'lgan ustozlardan ilm olishi lozim. Chunki Muhammad ibn Sirin, Malik ibn Anas va boshqa salaf olimlari bu ilm dindir. Dininglarni kimdan elvatganliginglarga obdan qaranglar degan. O'quvchi muallimiga hurmat ko'zi bilan qarashi, uni o'qituvchilikqa to'liq salohiyatlik, o'z tabiqasidagilardan ilm jihatda ortiq deb qarashi lozim. Shunday qilgandala, uning ilmidan texmi yaxshi manfaat ola oladi. Ilgirkilardan ba'zilar muallimining yeniga berishdan burun oz to'la sadiqa qiladi va: "Ey Alloh, muallimimning ayiblarini mendan yushirgin. Mendan uning ilmining barakatini ketkizib etmagin" deydi. İmam Şafii'nin şagirdi Rabi mundaq deydi: "Manga İmam Şafii qarab turgan vaqtda uningdan ayminib suv ichishga petna olmaydim. Biz Amirul Mu'minin Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan rivoyat qildikki, u mundaq deydi: Olimning sening ustingdagi haqqi shuki, umumga o'rtaq salom qilsang, uning ayram salom qilishing. Uning oldida o'ltirishing, uning oldida qo'l ishorati, ko'z ishorati qilmasliging. Uning so'ziga xilof holda falon olim mundaq debdi, pokon olim mundaq debdi demasliging. Uning yanida hech kimning g'aybatini qilmasliging. Uning so'rinida boshqalar bilan fikrlashmasliging. Uning kiyimini tortmasliging, dars o'tish xo'sh yoqmagan vaqtida ching turib olmasliging, uning bilan bo'lgan suhbatning uzunligidan bezor bo'lmasliging lozim. O'quvchilar Ali raziyallohu anhu ko'rsatgan yuqori adablarni o'zida o'zlashtirishi, ustozining g'aybati qilinsa qo'lidan kelishicha radiya berish qo'lidan kelmasa, undaq so'rinni tark etishi lozim. Ilm so'riniga kirishning adablari. Ustozining yeniga o'quvchilik sifatlarini to'liq hozirlagan, ilgari so'zlab o'tganimizdek pokizlikqa rioya qilgan, misvak ishlatgan, qalbini mashg'ul qilguvchi ishlardan xoli qilib bo'lgan holda kirishi, agar ustozining huzuriga kirishga ruxsat so'rash kerak bo'lgan taqdirda huzuriga ruxsatsiz kirmasligi, kirgan vaqtda so'rin ahliga o'rtoq, ustozga ayrim salom qilishi, qaytgan vaqtdami so'rin ahliga va ustozga salom berib qaytishi lozim. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Keyingi salom muhimlikda avvalgisidan qilishmaydi. Tirmizi 2706-hadis. Kishilarning gadillaridan atlamaslıqı, balki so'rinning oxirida o'ltirishi, agar ustozi oldiga o'tishga ruxsat qilsa, yoki so'rindoshlarining o'zining oldiga o'tishiga rozi ekanligini bilsa, oldiga o'tsa bo'ladi. Shuningdek, hech kimni o'rnidan qo'pirib etmasligi, agar o'rin bo'shitib bersimi, Ibn Umar radhiyallohu anhumani o'ziga ulgu qilib qabul qilmaslik kerak. Agar oldiga o'tishi so'rindikilarga foydali bo'lsa, yoki
ustozi buyursa bo'shitib tursa o'ltirib olmasligi, ikki do'stining orasida ularning ruxsatsiz o'ltirmasligi kerak. Agar ikkalan o'rin chiqarib bersa, qistamay o'ltirishi lozim. O'quvchining saboqdoshlari bilan bo'lgan adablari. O'quvchi saboqdoshlariga va ustozining darsiga qatnashuvchilarga adab bilan muomala qilishi lozim. Chunki bunday qilish ustozining o'rnini qilganlik va uning dars so'rinini qo'g'diganlikdir. U yana ustozining oldida o'qituvchilarcha emas, balki o'quvchidek o'ltirishi, zaruriyat bo'lmasa ovozini yuqori ko'tarmasligi, o'rinsiz kulmasligi, quruq parang qilmasligi, uyoq bu yoqqa qaramasligi, qo'lini va boshqa narsalarni o'ynamasligi, ustozga qarab so'ziga quloq solib o'ltirish lozim. Ustozining eng munosib vaqtini tanlashi va ilm o'rganishning jafolariga sabr qilishi lozim. Ustozining ko'ngli aromida emas, erib charchagan, bearam bo'lgan, ichi pishib qolgan, shundaqla qattiq xushal bo'lgan, qo'rsqi ochgan, ussab qolgan, mugidak bosgan, biror narsadan ansirgan degandek dars anglash og'ir keladigan yoki qalb huzuri bilan anglashga to'sqinlik qiladigan ahvollarda darsdan eshitishdan saqlanishi, ustozining tetik vaqtlarini g'animat bilishi, ustozining qo'pollik, adabsizliklarni ko'tarishi, bu ishlar uni ustozining peshini tutishdan va uni qobil ustoz deb qarashdan to'sib qo'ymasligi, ustozining noto'g'ridek ko'ringan so'z va ish harakatlarini to'g'ri tushunishga tirishish kerak. Buni olim bo'lish peshonasi kutilmaganlarla qilolmaydi. Yana ustozi uningga qo'pol muomala qilib solgan vaqtlarda o'quvchi avval kechirim so'rashi, gunoh va ayibning o'zida ekanligini izhor qilishi lozim. Shunday qilish uning dunyo va oxiratlik uchun foydali va ustozining qalbidagi uningga bo'lgan noroziligini yo'qotishda bakrak unumlidir. Kishilar ilm elish yo'lida ba'zi bir xorliq tortishlarga sabr qila olmagan kishi umr bo'yi jaholat zulmatlarida qoladi. Sabr qilgan kishi bo'lsa, oqibatda dunyo va oxiratning izzatiga erishidi deb aytishgan. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan buni mashhur so'zmi buningga shohiddir. Talib vaqtimda xor edim, olim bo'lib aziz bo'ldim. Ilmga qizg'in bo'lish to'g'risida. O'quvchilarning muhim adablarining biri ilm o'rganishga qizg'in bo'lishi, o'rgangili bo'lganligi vaqtlarning hammasida davomli ilm o'rganishi, ko'plab ilm egallashga qodir turib, ozg'i qanoat qilmasligi, zerikib qolmasligi va o'rgangillarining zoyi bo'lib ketmasligi uchun 5 barmoqini og'ziga biroqli tiqmasligi, ya'ni o'zini ko'tara olmaydigan darajada ilmga zo'rlamasligi lozim. Bu kishilar va ularning ahvollariga qarab farqlanadi albatta. Agar dars olg'ili kelib ustozini topolmasa, ustozining yomon ko'rishidan qo'rqinsalar, eshik tubida saqlab turishi, kundalik dars vazifasini qo'ldan berib qo'ymasligi, agar ustozi har kuni ma'lum vaqtda Qur'on o'rgatib, uningdan boshqa vaqtda Qur'on o'rgatmasa va o'quvchisining saqlab turishini yoqtirmasa, qaytib ketishi. Agar ustoz uxlayotgan yoki muhim ishlar bilan mashg'ul bo'layotgan bo'lsa, kirishga ijozat so'ramasligi, balki uyg'ong'icha yoki bekor bo'lg'icha sabr qilishi yoki qaytib ketishi lozim. Sabr qilish uning uchun yaxshi. Ibn Abbas va boshqa sahobalarmi shunday qiladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq degan: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot bo'lganda ansarlardan bir kishiga: "Yur, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalarini izlayli. Ular hozir ko'p" dedim. U: "Voy sana Ibn Abbas, kishilar orasida Rasulullohning har kat sahobalari tursa, kishilarning menga oj tushidi deb o'ylamsan?" dedi va sahobalarni izlamadi. Men bo'lsam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalarini izlab hadis o'rganishga boshladim. Biror sahobaning hadis bildiganligini anglasam, uning eshik tubiga berib, u tushlik uyqusini uxlayotgan bo'lsa, to'nimni beshimga qo'yib yotatdim. Shamoldan yuzim to'pi bo'lib ketadi. Ba'zida sahoba chiqib: "Ey Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning jiyani, nima sababdan keldilar? Odam avatgan bo'lsalar, yo'llarga boratdim emasmi?" deydim va uningdan hadis so'raydim. Kunlar o'tib, heliqi ansari kishilarning mening atrofimga to'plashib maslahat so'rayotganligini ko'rib, bu yigit mendan aqlli ekan degan edi. Bo'sh vaqti bor, ruhliq, teni sog'lom, zehni o'tkir, turmush alakchiligiga kirmagan,
yüz obro'yi o'sishdan va ilm o'qishga yaramaydigan bo'lib qolishdan burun tirishib ilm tahsil qilish lozim. Umar radhiyallohu anhu mundoq degan: mansabga o'ltirishdan ilgari ilm o'rganinglar. Ya'ni sizlar kishilarga bosh bo'lishdan burunqi oddiy fuqaro chog'inglarda layoqatli olim bo'lishga tirishinglar. Sizlar kishilarga bosh bo'lib rahbar bo'lsanglar, yüz obro'yinglarning yuqorligi va qiladigan ishlaringlarning ko'pligi ilm o'rganishinglarga to'salg'i bo'ladi. Mana bu İmam Şafii rahimahullohning kishilarga bosh bo'lishdan burun olim bo'l, bosh bo'lsanglar olim bo'lish yo'ling taqiladi degan so'zining ma'nosidir. Darsni addigan o'qib berish va hasad qilmaslik, o'ziga tamanno qo'ymaslik. Qur'on yodlayotgan o'quvchi kundalik yodlayotgan darsini ustoziga addigan o'qib berish lozim. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Ey Alloh, ummatimning sahar boshlagan ishlariga barkat ber." Shuningdek, yodga olganlarini davomli o'qib turishi, o'z navbatini boshqalarga o'tinib bermasligi lozim. Chunki dunyolik ishlarda o'z manfaatidan boshqalarning manfaatini a'lo bilish yaxshi ish bo'lsa-mu, ibodatlarda fursatni boshqalarga o'tinib berish makruhdir. Agar ba'zi vaqtlarda ustozi ma'lum shar'iy sabablar tufayli navbatini boshqalarga o'tinib berishga buyursa, ustozning so'zini anglashi lozim. Ta'kidlab o'tishga tegishlik zarur bo'lgan ishlarning biri shuki, saboqdoshlari bo'lsin yoki boshqalar bo'lsin, hech kishiga Allohning ularga bergan ortiqchiliklarga qarab hasad qilmasligi, o'rgangan ilmlardan mag'rurlanmaslik lozim. Biz bularni muallimning adablari to'g'risida degan bobda so'zlab o'tgan edik. O'zidagi mag'rurlikni yo'qotishning usuli erishgan ilmlarga o'z iqtidori orqali erishmaganligi, balki uning faqat Allohning fazli ekanligi. Shunga o'zi paydo qilmagan, balki Alloh omonat qilib bergan narsaga mag'rurlanishning loyiq emasligini o'z-o'ziga aslatib turishdir. Hasadni yo'qotishning usuli bo'lsa, kishidagi ortiqchilikning Allohning hikmatining taqozosi ekanligini, uningga e'tiroz bildirishning, Allah iroda qilgan va Allah yomon ko'rmagan ishni yomon ko'rishning loyiq emasligini bilishdir. Allah eng yaxshi bilguvchidir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.